Velosiped bazamizda nechi pul deb o'ylaysizlar? Narxini aytib o'taman. Atg 1 900 000 so'm, 2 yil garantiyalari bilan. Hurmatli obunachilar, obuna bo'lib qo'yinglar. Eng zo'ri, eng sifatligi, eng arzoni bizni velosiped bazada. Barcha velosipedlarimiz Germaniya davlatidan keltirilgan hamda aytib o'tgandek, 2 yil garantiyasi bor. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar! Скидка so'ragan obunachilarimiz uchun maxsus скидка lar boshlandi. Ushbu ko'rib turgan velosipedlarning atagi 650 000 so'm. Eslatib o'taman, ushbu velosipedlarimizni 2 yil garantiyasi bor. Kimga qiziq bo'lsa, kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Bundan tashqari, velosipedlarimiz juda ham ko'p. Электрический velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun Germaniyadan keltirilgan электрический velosipedlarimiz, uzoq yo'llarga mo'ljallangan velosipedlarimiz hamda velosiped holatini qaranglar, tiniq holati, atagi 1 500 000 so'm. Hurmatli obunachilar, buni ko'ringlar. Hozir birma bir обзор qilamiz. Manzilimiz Farg'ona shahri, Yormozorda. Telefon raqamlarimiz 91 656 56 10 hamda 93 970 01 02. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud, bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Velosiped holatini qaranglar, holat tiniq, 2 yil garantiyasi bilan, atagi 1 million so'm, Germaniyadan keltirilgan velosiped. Bu velosipedimiz nomi Gepida, razmerlari 28, скорость soni orqada yettita, oldida uchta, diskalar дюралюмин, полный sistemasi Shimano, японский sistema. Velosipedimizga 2 yil garantiya beramiz. Egarlari esa итальянский гелевый egar. Narxi atagi 1 million so'm. Faralari Xenium LED. Velosipedimizda qulf kalitlarigacha mavjud. Yaqin qilib ko'rsatishimiz sababi velosiped holatini yaqindan ko'rib xarid qilishlaringni iltimos qilardik. Velosiped juda ham идеальный holatda barcha velosipedlarimiz. Keyingi velosipedimiz Alu Combike, razmerlari 28, ramalari, diskalari дюралюмин bo'ladi. Скорость soni orqada yettita, oldida uchta, tormoz tizimi qo'lda, egarlarni tagida amortizatorlari bor. Oldida Xenium LED batareykali faralari juda ham sifatli. Velosipedimizga 2 yil garantiya beramiz. Narxi esa atagi 1 450 000 so'm. Obuna bo'lib qo'yganlarga juda ham mazza bo'lib qoldi. Kim o'ylabdi deysizlar, bunaqa velosipedlar bu narxda bo'lishini. Trekking Star velosipedimiz, o'rtalarida amortizatorlari bor hamda vilkalarida. Juda ham yumshoq, baquvvat, sifatli velosipedlarimizdan bittasi. Razmerlari 28, скорость soni orqada yettita, oldida uchta, tormoz tizimi qo'lda. Полный sistemasi Shimano, oldida galogen faralari bor. Bu velosipedimizga ham 2 yil garantiya berib qo'yamiz. Velosiped holati tiniq. Narxi esa atagi 1 500 000 so'm. Ushbu velosipedimiz esa Torrek, razmerlari 28, скорость soni orqada yettita, oldida uchta, tormoz tizimi qo'lda. Ramalari juda ham baquvvat, og'ir yuklarga mo'ljallangan velosipedlarimizdan bittasi. Diskalar дюралюмин, oldida generatorlar Shimano, galogen faralari bor. Полный sistema Shimano, японский tizim. Velosipedni holatini bitta ko'ringlar, hurmatli obunachilar. Holat yangidek, 2 yil garantiyasi bor. Narxi atigi 1 400 000 so'm. Faqat obunachilar uchun. Obuna bo'lib qo'ysalaring, xudo xohlasa bundan ham zo'r velosipedlarni arzon qilib chiqaramiz. Egarlari гелевый итальянский egar. Ham yoshlar bop, ham yosh kattalarga ketaveradigan velosipedlarimizdan bittasi Pegasus. Razmerlari 28, diskalari дюралюмин. Velosipedimiz holati bilan bitta tanishib o'tasizlar. Sistemasi Shimano, orqada yettita, oldida uchta скорость bor. Tormoz tizimi qo'lda, egarlari гелевый egar. Spitsalari нержавейка, diskalari pistonli. Velosipedimiz narxi atagi 1 million so'm. Noodatiy velosiped izlab yurgan obunachilarimiz uchun shu velosipedimiz Giant, ramalari, diskalari to'liq дюралюмин, авиационный materialdan tayinlangan, juda ham mustahkam. Endi e'tibor bilan qaranglar. Ramasi ne kelib turib bagajlarga ulanib ketgan, mustahkam, sifatli, baquvvat. Egarlar гелевый egar, egar tagida Amortizatorlari bor. Скорость ni orqada 7 ta, tormoz tizimi oyoqda hamda qo'shimchasiga ikkita qo'lda bor. Generatorlari Shimano, LED, Xenon LED faralari bor, яркий yoritadi. Венец lari esa Grace венец, o'zlaringga moslasalaring bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Uzoq yo'lga mo'ljallangan velosipedlarimizdan bittasi. Размер lari 28, скорость soni orqada 8 ta, oldida 3 ta. Tormoz tizimi qo'lda. Velosipedimiz o'tayam chiroyli, noodatiy, mustahkam velosipedlarimizdan bittasi. Generatorlari ham juda chiroyli. Hamda 2 yil garantiyalari bor. LED faralari hamda noodatiy ko'rinishdagi dizayni odamni juda ham ahli yoqib qo'yadi. Shimano Deore tizimi bilan jihozlangan, charxlari ham shunday. Noodatiy velosiped minaman degan obunachilarimiz uchun ushbu uzoq yo'lga mo'ljallangan velosipedimizni taklif qilamiz. Qo'shnilarimiz ko'pi iltimos qilishganda elektrik velosiped germanskiy Top Velo degan velosipedimiz bu. Razmeri 28, скорость soni orqada 7 ta hamda tormoz tizimi oyoqda, qo'shimchasiga ikkita qo'lda bor. Ushbu velosipedimiz 50 kilometrgacha masofani bemalol bosib o'tadi. 150 kilo, 160 kilolik tog'alarni ham bemalol ko'taradi. Akkumulyatorlarga e'tibor bersalaring, Samsung. Bu velosipedimiz esa Curtis premium klass velosipedlarimizdan bittasi. Juda ham yumshoq. Razmerlari 28, скорость soni orqada 7 ta, tormoz tizimi oyoqda, qo'shimchasiga ikkita qo'l tormozi bor. Jami 3 ta tormoz tizimi bilan jihozlangan. Diskalar dur alyumin, hozir generatorlargacha Shimano. Faralari Xenon LED. Velosiped zo'r minaman degan obunachilarimiz, navbatdagi velosipedimiz ham juda ham kuchli, Passat. Holatini ko'rib qo'yinglar. Bitta hurmatli obunachilar, yangidek. Ramalari, diskalar dur alyumin. Скорость soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Tormoz tizimi qo'lda. Egalari esa italyanskiy Geliveger hamda sistema Shimano. Velosipedni birinchi kuzir City Star. Biz velosiped bazamizni nech pul deb o'ylaysizlar? Narxini aytib o'taman. ATga 1 900 000 so'm, 2 yil garantiyalari bilan. Hurmatli obunachilar, obuna bo'lib qo'yinglar. Eng zo'ri, eng sifatligi, eng arzoni bizning velosiped bazada. Barcha velosipedlarimiz Germaniya davlatidan keltirilgan hamda aytib o'tgandek 2 yil garantiyasi bor.